Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga kungaboqarning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Xalq tabobatida gullari, barglari va savatchalaridan tayyorlangan damlama, qaynatmalar, reumatizm, nevrologiya, radikulit, sariq kasalligi davosiga, shuningdek, me'da va yurak og'riqlari mahalda ishlatiladi. Gullaridan tayyorlangan qaynatmadan gripp va o'tkir respirator kasalliklarda ham foydalaniladi. Barglari va gullarining ekstrakti ishtahani ochib, ovqat hazmini yaxshilaydigan vosita tariqasida ham ishlatiladi. Zamonaviy tabobatda kungaboqarning ta'siri to'la-to'kis o'rganilgan emas. Lekin uning tarkibidagi yog'larning xolesterin almashinuvini yaxshilab, uning sintezi va tomirlar devoriga o'tirib qolishini kamaytirishi aniqlangan. Ba'zi moddalar bilan zaharlanishda kungaboqar ularning kuchini kesadigan ziddiyatlar o'rnini bosishi mumkin. Kungaboqar moyi teri kasalliklari klinikasida asteroskleroz mahalda ko'p ishlatiladi. Undan har xil emulsiyalar tayyorlash uchun yaxshigina o'rab oluvchi vosita sifatida yo'tal va me'da og'riqlarida ham foydalaniladi. Ba'zan uni surgi sifatida 30-40 ml'dan va o't tufayli ishini kuchaytiradigan vosita tariqasida buyuriladi. Hozircha shular kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.